Хой тохтели күлөр ваңма. Абдулла хой кына карам итрин. Assalamu alaikum. Кичкене де мен бизнинг курсатууны навбаттаги сонуна башладык. Бугун бизнинг мехмонимиз инглиз тили фани окуучуси. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ва алейкум ассалом. Исмиңиз нима? Исмим Умиджон. Яшыңыз нечеде? Яшым 11-де. Инглиз тилиге канчадан бери катнавасыз? Инглиз тилиге 3 айдан бери катнашамын. Нималарны органдыңыз? Инглиз тилинде еңил сөзләрне, кандай speakingларны органдым. Katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz? Katta bo'lsam programist bo'lmoqchiman. Programist bo'lish uchun ingliz tili kerak? Ha, kerak. Nimaga? Chunki programistga ishlayotganda ingliz tili kerak. Amerikaga ketayotganda yoki gaplashayotganda shu uchratib qolsa gapiradi. Ingliz tili bilan. Hech hayotingizda ingliz tilini ingliz tili bilan muloqot qilganmisiz? Ha, qilganman. Hatto qachon? Qanaqa bo'lgan? Bizga taassurotlaringizni gapirib bering. Kechqurun soat targetdan chiqib ketayotganimizda o'rtalarim bilan ikkita ingliz bolalarini ko'rdik va gaplashdik. Hello desa, ular bizga hello, hello deydi. Nimalarni o'rgatdingiz ularga? O'zbekiston tanishtirdingizmi yo uncha bilmasmidingiz hali? Ular ketib qolishdi. Tushunishmaganda gapingizni. Yo, hello desa, naushnik deydi. Ha, tushunarli. Sinfda klass kom kim? Men. Klass kom bo'lish qiyinmi, osonmi? Oson. Nega? Chunki ingliz tilida o'rgatma, agarda kimdir tushunmasa, meni chaqirishadi. Keyin ularga tushuntiraman. Shundoq, shundoq tushunmayman desa, men tushuntiraman ularga. Malajets. Agar ular dars qilmasa, nima qilasiz? Borib o'qituvchingizga aytib berasizmi? Yo'q, ular dars qilmasa aytaman. O'rta nimaga dars qilmading? Men senga shuncha suni tushuntirdim. Yur bo'lmasam targetga tushunmayotgan bo'lsang, men bilan o'qiysan. Malajets. Nimaga targetga chaqirasiz ularni? Chunki eng yaqin o'rtog'im bo'lgani uchun. Sabab uchun. O, malajets. Nimaga target Nimaga aynan targetda o'qiyapsiz? Nimasi yoqadi sizga targetda? Ustozlar menga yaxshi o'qitadi va menga yengi-yengi bilmagan slavarlarimni o'rgatadi. Ingliz tilida she'r bilasizmi? Ha. Qani aytib beringchi? Hello, hello, how are you? I'm fine, fine and you? Hello, hello, how are you? Oh, oh, just so, so. Bu menimcha dars qilganingizdan keyin qo'llaringiz charchab ketsa, как mashq sifatida o'tsangiz kerak. Nimaga kerak edi bo'lishi shu narsalar? Chunki kimdir hayajonlansa, ustoz shunaqa anaqa mashqda. Tushunarli. Agar pulingiz ko'p bo'lib ketsa nima qilasiz? Birinchi bo'lib ota-onamni hajiga jo'nataman. Zamzam suvlardan ichiraman. Mashalloh. Efir ortida kuzatib turgan yaqinlaringizga, oyjoningizga, adajoningizga va ustozlaringizga nima deysiz? Assalomu alaykum, ota-onam. Sizlarga kattakon rahmat, ustozim. Sizga ham kattakon rahmat. Ilohim, umringiz uzoq bo'lsin. Sizlarni har doim ishonchingizni oqlayman. Ha, rahmat sizga, Umidjon. Siz bilan yana ko'rsatuvlarda ko'rishib qolamiz. Xayr. Assalomu alaykum. Kichkina demang bizni ko'rsatuvining navbatdagi sonini boshladik. Bugun bizni o'quvchimiz ingliz tili fani o'quvchisi. Voy. Mehmonimiz edi. Maz. Maz. Hoy, to'xtali kulvaroma. Abdulla aka, unaqa qaramay turing. Yaxshi, ustozlar yaxshi. Menga hayajonlanmaymiz. Menga targ'ib. Ustozlar juda ham yaxshi. Menga juda menga yozdiradilar, o'rgatadilar. Nima bo'lyapti?
Bilmiyorum. Tövbe kıldım. Kuldur vardı dedi. Yani mangi vardı dedi. Ana kalar. Buldu. Hal çöllemeyimiz. Yardım beredi. Vay.